assalomu alaykum hammaga kanalimizga xush kelibsizlar bugun biz sizlar bilan juda ham mazali og'izda erib ketadigan ustlari qarsildoq ichlari suvli bo'lib chiqadigan mazali chebureklar tayyorlaymiz marhamat videoimizni oxirigacha tomosha qilinglar birinchi bo'lib ozgina ilitilgan 250 ml sutimiz suvimizga bir choy qoshiq tuz solib yaxshilab aralashtirib olamiz alohida idishga 800-900 gram atrofida un solamiz va tayyorlab suvimizni ustidan solamiz va o'rtacha yumshoqlikda juda ham qattiq xamir qilib o'rtacha yumshoq qilib xamir qorib olamiz mana xamirimiz tayyor bo'ldi endi uni yaxshilab mushlab zuvalachalarga bo'lib olishimiz kerak bo'ladi yong'oqdan ozgina kattaroq bo'linglarga bo'lib olasizlar yana ham kichkina xohlasangiz yana ozgina kattaroq qilib tayyorlashingiz mumkin qo'limiz bilan dumaloq shakl beramiz mana zulachalar tayyor qilib qo'ydik ustidan ozgina un sepib strech paket yopib 30 daqiqaga tindirgani qo'yib qo'yamiz endi ichiga solish uchun qiyma tayyorlaymiz 400 g qiymamizni ustiga 3-4 ta mayda qilib to'g'ralgan piyoz solamiz ozgina murt sepamiz va yana tuz solamiz xohlagan yana ziravorlaringizdan solsanglar bo'ladi 100 gramm suv ozgina ozginadan solishimiz kerak bo'ladi bittada soyubormanglar mana qiymamiz tayyor endi xamirlarimizni birin ketinlikda yoyishni boshlaymiz o'rtacha yupqalikda yoyishimiz kerak bo'ladi juda ham qalin yoymaymiz va juda ham yupqa yoymaymiz qalin yoysak xamiri qotib qolishi mumkin yupqa bo'lsa suvi chiqib ketishi mumkin mana xuddi shu kattalikda yoyib olamiz ichiga bir yarim qoshiq qiymasidan solamiz qoshiq bilan yaxshilab bosib chiqishimiz kerak bo'ladi va qo'limiz bilan ozgina suv surib suribyoramiz xamirimizni chetiga va sekin astalik bilan yopishtiramiz vilkada bosib chiqamiz chetlarini va ortiqcha kerak emas joylarini kesib olamiz mana ko'rib turibsizlar xuddi shunaqa qilib tayyorlaysizlar qizdirib yog'imizga chebuрекlarimizni sekin solamiz olovimiz o'rtacha bo'lish kerak tez tez aylantirib tursanglar xuddi shunaqa pufekchalari ko'p chiroyli bo'lib chiqadi ikkita tarafi qizarib chiroyli tilla rangga kirganida tayyor bo'ladi alohida idishimizga ustidan salfetka qo'yib olamiz va tayyorlab olgan qo'yib olamiz shunda ortiqcha yog'larini shimib oladi mana cheбурекlarimiz tayyor bo'ldi hammanlarga yoqimli ishtaha ko'rib turibsizlar juda ham yumshoq ichlari suvli bo'lib chiqadi sizlar ham shu tarzda tayyorlab ko'ringlar hammanlarga yoqimli ishtaha tilayman yoqqan bo'lsa albatta like bosib kanalimizga obuna bo'linglar keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar